Assalomu alaykum. YouTube kanalimizda biz kuzatib turgan obunachilar, Xudo xohlasa, Universal Drive kanalimiz. Manzilimiz Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumanida. Mis обмотка lik, alyumin обмотка lik дробилка larimiz bor. Boshida narxini aytib o'tamiz. Mis обмотка larimiz 3,5 million so'mdan, O'zbekiston bo'ylab доставка si bepul. Alyumin обмотка larimiz 2 million 800 mingdan boshlanadi. Ular ham O'zbekiston bo'ylab доставка si bepul. Ichiga kelsak, tishlari 20 tadan segment tishli bo'ladi. Кальон li, маховик ligi bor. Лист ligi bor. Kimgadir лист ligi kerak bo'lsa. Listlarimiz tishlar 20 tadan. Shunaqangi holatda bo'ladi. Kimga shunaqangi universal дробилка larimiz kerak bo'lsa, pastga telefon nomerlar yozib qoldiramiz. Bemalol aloqa chiqasizlar. Xo'p, orqasida to'g'ilchi doimgidek avtomat включатор i, orqasida крючок li variantilar, крючок lik so'raganlarga, g'ildirakli so'raganlarga g'ildirakli. Hammasidan yetkazib beramiz. Hop.